biz bir nechta dars davomida ish energiya energiyaning saqlanish qonuni haqida fikrlashayotgan edik endi o'sha mavzulardan foydalangan holda mexanikada kuchdan yutish kuch momentidan foydalanib yoki kuchdan yutish degan mavzu haqida gaplashamiz mana bu rasmda tayanch tasvirlangan mana buni yer deb hisoblaymiz mana bu yer mana bu yer ustidagi tayanch va tayanchga uzun yog'och qo'yilgan ba'zan bu mana shu yog'och deb atagan narsamiz to'g'ri chizig'imiz sterjen balka deb ham yuritiladi o'zbekcha darsliklarda shuning uchun darsimiz davomida sterjen ham deyishimiz mumkin balka deyishimiz ham mumkin uzun yog'och deyishimiz ham mumkin temir bo'lishi ham mumkin muhimi uzun biror narsa mana shu mahkam qattiq sinib ketmaydigan yoki bukilib ketmaydigan narsani tasavvur qiling uning o'ng tarafida mana rasmda ko'rsatilgani kabi og'irlik kuchi ya'ni vazni o'n nyuton yoki massasi bir kilogram deyishimiz mumkin o'n nyuton bo'lgan jism turibdi biz energiyaning saqlanish qonunidan va bajarilgan ish mavzusidan foydalanib endi mana shu 10 nyuton massali jismni muvozanatda ushlab turish uchun yoki uni biroz yuqoriga ko'tarish uchun yoki mana shu sterjenni o'q ok atrofida mana bu tayanch bilan sterjenning tutashgan nuqtasi yoki mana shu uzun yog'ochning tutashgan mahkamlangan nuqtasi o'q ok deyiladi muvozanat o'qi ok deyiladi yoki aylanish o'qi ok ham deyiladi mana shuning atrofida biroz aylantirishimiz uchun biz shu sterjenning ikkinchi uchiga qanday kuch qo'yishimiz kerak f kuch mana shuni hisoblashni o'rganamiz va darsimizning oxirida yukni biror balandlikka ko'tarishda kuchdan necha marta yutganimizni o'rganamiz mana shu sterjenning uzunligini uch metrga teng deb olamiz shartli ravishda va uning bir metrlik qismi mana bu jismga tegishli qolgan ikki metrlik qismi esa mana bu kuchga tegishli yoki kuchning tarafida yotibdi deymiz biz f kuch bilan sterjenning chap tarafini biroz bosganimizda sterjenning vaziyati o'zgaradi va u mana bunday holatga kelib qoladi soat strelkasiga qarama qarshi yo'nalishda mana biroz aylandi e'tibor bering va bunda jism mana bu vazni o'n nyutonga teng bo'lgan jism dastlabki vaziyatiga nisbatan biror x masofaga ko'tarildi bunda o'z navbatida mana bu kuch qo'yilgan sterjenning uchi y masofaga pastga tushdi deb hisoblaymiz va geometriya kursidan sizga ma'lumki mana bu burchak bilan mana bu burchak bir biriga teng bo'ladi mana buni ideal to'g'ri chiziq deb hisoblasak mana bu burchak alfa burchak mana bu yerda ham xuddi o'sha alfa burchak bor bo'ladi bundan har ikkala burchakning tangensini topib olamiz bizda mana bu yerda to'g'ri burchakli ikkita uchburchak hosil bo'lganiga ko'ra burchaklarning tangensini yozyapman tangens alfa teng mana shu o'tkir burchak qarshisidagi katetning shu o'tkir burchakka yopishgan katetga nisbatan y taqsim ikki va xuddi shu tangensni mana bu taraf uchun ham yozsak bo'ladi tangens alfa teng o'tkir burchakning qarshisidagi katetni ya'ni xni shu o'tkir burchakka ya'ni mana bu o'tkir burchakka yopishgan katetga nisbati birga nisbati desak bo'ladi endi har ikkala nisbat ham bitta tangensga teng bo'lgani uchun yozamiz y taqsim ikki teng x taqsim birga va bundan tenglikning har ikkala tarafini ikkiga ko'paytirib yuborsak quyidagi ifoda kelib chiqadi y ning qiymati 2x ga teng ekan va endi bajarilgan ishni hisoblaymiz biz f kuch bilan ta'sir qilib y masofaga ko'chirdik sterjinning mana bu uchini va biz tomonidan bajarilgan ish f ko'paytirilgan y ga teng ya'ni ishning qoidasiga ko'ra kuchni ko'chishga masofaga ko'paytirsak ish kelib chiqadi bizning bajargan ishimiz esa ish. mana bu 10 neuton og'irlikka oh, okay. ega bo'lgan jismning u x balandlikka ko'tarilganda ega bo'ladigan potensial energiyasiga teng ya'ni o'n ko'paytirilgan x ga teng biz ish bajaramiz bizning bajargan ishimizning hisobiga mana bu o'n nyuton vazrli jism ortiqcha mana buncha potensial energiyaga ega bo'ldi endi bundan y ning o'rniga mana bu ikki ni olib kelib yozamiz f ko'paytirilgan 2x teng 10 ko'paytirilgan x ga. tenglikning har ikkala tarafini hozir biz 2x ga bo'lib yuborsak tenglikning chap tarafida f ning o'zi qoladi o'ng tarafida esa 10x ni 2x ga bo'lamiz 5 hosil bo'ladi va 5 neuton kelib chiqadi e'tibor bering biz 5 neuton kuch qo'yishimiz hisobiga 10 nyuton kuch oldik mana bu yerdan yoki boshqacha qilib aytganda 10 nyuton vaznga ega bo'lgan jismni yuqoriga biroz ko'tarish uchun 10 nyuton kuch kerak bo'ladi ya'ni 5 nyuton kuch sarflab 10 neyuton kuchni hosil qildik mana shu momentlar qoidasi ham deyiladi u haqida hozir yana alohida yozamiz qaytarib o'taman 5 neyuton kuch hisobiga biz 10 nyuton kuch oldik mana bu olingan kuch küç. kuchdan necha marta yutdik kuchdan yutish bu teng bo'ladi bizda olingan kuch olingan kuch taqsim qo'yilgan kuch qoyilgan kuch biz qancha kuch oldik yoki qanday kuchni hosil qila oldik mana shu mexanizmdan foydalanib oddiy mexanizmdan foydalanib o'n neyuton kuchni hosil qildik qancha kuch qo'ygan edik besh nyuton kuch qo'ygan edik besh nyutonga bo'lamiz va ikki hosil bo'ladi demak biz kuchdan ikki marta yutibmiz mana shu richak qoidasidan foydalanib bu richak qoidasi ham deyiladi ya'ni uzun sterjenning bir uchiga yukni qo'yib turib mana tayanch hosil qilindi va biz o'n neyuton og'irlikdagi kuchni hosil qila olmas edik o'zimiz lekin mana shu mexanizm hisobiga yoki mexanizm yordamida ikki baravar kamroq kuch bilan o'n neuton kuchni hosil qila oldik qaytadan hozirgi jarayonni ifodalab yozaman mana bizda demak tayanch bor tayanch ustiga sterjin joylashtirilgan bu yerda jism bor edi jismning og'irligi bizda p ga teng mana p ga teng yoki mg ga teng deyishimiz mumkin va mana shu jism qo'yilgan nuqtadan aylanish o'qigacha yoki muvozanat nuqtasigacha bo'lgan masofa l ga teng biz qo'yayotgan kuchimizdan aylanish o'qigacha bo'lgan masofani l ga teng deymiz bundan kelib chiqadiki f ning l ga ko'paytmasi bu holatda og'irlik kuchi ko'paytirilgan l ga teng nega biz bunday oldik aslida biz l ga ko'paytirmagan edik misol ishlayotganimizda mana bu y masofa mana bu x masofa edi f ning y ga ko'paytmasi x ga ko'paytmasiga teng edi lekin mana bu l 1 o'z navbatida y ga to'g'ri proporsional l 2 x ga proporsional bo'lgani uchun y va xlarning o'rniga mana bu l 1 va l 2 ifodalarini qo'ydik bular o'z navbatida ya'ni l 1 hamda l 2 lar mana shu f kuch yoki og'irlik kuchining yelkalari ham deyiladi